Bunaqa qo'ylarni boqib borki, baraka topasiz. O'zimiz Chortoqda shunaqa zo'r Arashan zotli qo'chqorlar borligini bilarmidingiz? Bo'ylari 90 plus, vazni 90 kilodan 110 kilogacha ekan. Quloqlariga keladigan bo'lsa 20 plus ekan. Eng qizig'i, qo'chqorni endi 10 oylik qo'zi ekan. Xullas, qadrli chortoqliklar, naslchilikka zot olaman deydiganlar bo'lsa, sanoqli qo'ygan qo'chqorlarimiz bugun sotuvga chiqqan. Telefon nomerini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, sotib olishingiz mumkin. Bunaqa zotli qo'chqorlar faqat sanoqli qolgan. Ko'rganingizdek, shu Arashan zotli qo'chqorimizni hozir bo'yini o'lchamiz. Bo'yi haqiqatda 90 plus, quloqlariga keladigan bo'lsak, aytganimizdek, quloqlari ham 20 plus. Mana ko'rib turganingizdek 20 plus. Aka, tishini ko'rsatib qo'ying. Bu qo'ylarimiz qo'zi. Hali 10 oylik bo'lmagan qo'zi. Xullas, chortoqliklar, bunaqasi hali Chortoqda yo'q. Arzon narxda, оптом narxda chiroyli qilib beramiz. Telefon nomerlariga bemalol aloqaga chiqaringlar. Sizlarga eng yaxshi inlarimiz. Shunaqa qo'chqorga qiziqadigan bo'lsa, videoga like bosib, yangiliklar hali juda ko'p. Qo'ylarimizni adresiga keladigan bo'lsak, o'zimizni Baynal Milal MFda Charos ko'chasida, eski Vahm ko'cha deyiladi. Baynalda joylashgan ushbu qo'ylarimiz sotuvga chiqqan. Egalarning telefon nomerini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, sotib olishingiz mumkin. Sizga eng yaxshi tilamiz. Salomat bo'linglar.